Bismillahirrahmanirrahim. İbn-i Recep Hanbeli Rahimahullah'ın Letaif-ül Marif kitaplardan bugün senemiz 23. Noyabr 2019. yıl Ramazan ayıda sadaka ve Kur'an kıraati fazla hakkı diye bir batını başladık. Ötken derste ne için Resulullah Ramazan ayıda sahavatları her daimkiden de ziyade bu keçiliğin hikmetlerini yapırdık. Şu mavzudan yana bazı kısım devam etdi. Aytadılar, bazı salihler, salaflardan ruzadorda, ruzador vaqtida bir taom ishtaha qilib qoldi. Shuning oldiga iftorda taom qo'yildi, o'sha ishtaha qilgan taomni. Shunda eshitdiki, eshikda oldida bir odam so'rayapti, tilamchi kelib qopti. Kim badavlat va vafodor behojat zotga qarz beradi deb eshikda oldi tilamchi turibdi. Bu gapdan maqsadi Allohga kim sadaqa qilar Alloh yo'lida demoqchi bo'lyapti-da. Endi shuna qilib odatdagi tiramchilarda bunaqa gaplarga dubronligi bo'ladi-da. Kim Allohga qarz beradi deb o'ymoqchi bo'lyapti qasdi ya'ni. Shunda bu kishi aytgan ekanki, yuqoridagi solih odam bir yo'qchi holdagi bir banda ekan bu. Abduhul mu'dam minal hasanat, ya'ni hasanatlar berilmagan bir banda ekan, ya'ni faqir ekan demoqchi-da. Shunday dedi-da, turdi-da, keyin tovog'ini olib, parigishda haqib turgan ovqatini olib chiqib bergan ekan o'shanga. Va o'zi bo'lsa och bo'lib, qornini o'rab yotgan ekan, deyapti. Va Imom Ahmad oldilariga bir tilamchi kelgan ekan. U kishi Imom Ahmad unga ikki nonni berib yuborganlar. O'zlar iftorlariga tayyorlab o'tirgandilar, deyapti. So'ngra och bo'lib tong ottirdilar o'zlari. Yemadilar demoqchi-da, bunda ham o'sha salaflardagi isor sifatini ko'rsatyapti. Hasan Basriy o'zi ro'za tutib, nafil ro'za tutib, birodarlarga taom yedirar ekan. Kim bo'lsa o'zlari o'tirib, ular yeyotganda ularni shamollatib o'tirar ekan. Ya'ni iftor qilib bergan yetmaganda, galaklarga bir shamollatib, yilpipam o'tirar ekan, deyapti-da. Abdulloh Muborak ham safarda shunday birodarlariga taom berar ekanlar, har xil taomlar, shirinliklar va boshqa narsalar berar ekanlarda, o'zlari bo'lsa ro'za tutib o'tirar ekanlar. Mana bu ruhlarga Allohning salomi bo'lsin, deyapti. Qanaqangi bir bandalar demoqchi-da. Mana bu xayoliy zotlarga, xayoliy degandan maqsad, ya'ni ashbah degani hali xayolda bo'ladigan bir buyuk zot deganida, misli ko'rilmagan odamlar degani. O'shalarga Allohning rahmati bo'lsin. Ulardan faqat xabarlar qoldi hozir. Bunaqa odamlar qolmay ketdi demoqchi. Ularda faqat asarlari qoldi. Qancha odamlar borki, endi qancha farq bor deyapti insonlarni o'rtasida hozir. O'z zimmasidagi vojib haqni man qilib o'tirganlar qayerda-yu va birovga o'zinikini berayotganlar o'rtasida qancha farq bor deyapti. Aytmoqchiki, salaflar o'tmishda o'zinikini birovga shunaqa qilib berib, ya'ni yiltib ham o'tirardi qo'shimchasiga. Hozir bo'lsa, u o'zining zimmasidagi haqni bergisi kelmaydi odamlar demoqchi-da. Hop, mana bu yerda bir bayt aytdilar mana. Bizni nomimizni ularning nomiga qo'shib zikr qilma. Chunki yurib turgan odam o'tirgan odamga o'xshatilishligi yaxshi emas. Ya'ni hozirgi odamlarni hech ularga tenglashtirib bo'lmaydi demoqchi-da. Xuddi yurib ketayotgan odam bilan o'tirgan odamdek. Hozirgi odamlar bilan ular o'zi farq ya'ni. Hop, va yana boshqa foydalari ham bor. Ya'ni man boshqa foydalari bor. Ramazonda saxovat ziyodalanishi. Imom Shofiy radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, men kishiga Ramazonda yaxshiligi ziyoda bo'lishini, ya'ni saxovati ko'payishligini yaxshi deyman, bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashgan holda. Va yana bir hikmati deyaptilar mana. Odamlar chunki Ramazonda o'z masolihlariga muhtoj bo'lib qoladi, ya'ni o'zining manfaatlariga muhtoj bo'lib qoladi, chunki odamlarning ko'pchiligi ro'za, namoz bilan kasbkoridan mashg'ul bo'lib qolgan bo'ladi Ramazonda. Ya'ni ishidan, boshqasidan ro'za tutib, kechasi bilan qiyom qilib mashg'ul bo'lib qolganda, shu uchun ham muhtoj bo'ladi Ramazonda odamlar. Ana shu uchun ham Ramazonda saxovatni ko'paytirish kerak deyapman. Bu bitta hikmat bo'ldi yana. Buni masalan biz tomonlarda ko'rishlik qiyin bo'lishi mumkin, bu hikmatdi. Mana Misrlarda shuni ko'rardik, Ramazon bo'lib qolsa hech kim ishga chiqmay qo'yardi. Ishlamaydi, tuzuk quruq bir joyda odamlar topilmaydi. Ana shunaqa paytda odamlar nimani yeydi? Saxovat qilish kerak o'shalarga deyapman.
Ana Qozi Abu Ya'la va boshqalar ham shunday degan ekanlar. Ya'ni Ramazonda sahot ko'payishining hikmatlaridan biri shu degan. Va endi ikkinchi mavzuga o'tyapmiz. Biz hozir bobimiz ikki qismga bo'lingan. Birinchisi Ramazonda sahovat oshishi, ikkinchisi Ramazonda Qur'on qiroatini ko'paytirish. Bir qismini o'tdik Ramazonda sahovatning hikmatlarini. Endi Qur'onni dars qilish mustahabligiga dalolat qilyapti, ya'ni hadis davomi. Ya'ni qaysi hadis? Bugün dersi uttuk, Rasulullah'ın oğullarına Cebrail gelip Kur'an urgatib ketardi deyildi yo. Ana o'shanda Ramazonda Kur'an ders qilish mustahabligiga dalil bor. Ve bunga jamoat bo'lib to'dalanish ham joiz. Yani jamoat bo'lib mesela ders qilish mesela. Ve Kur'an'ın kişi o'zidan da yaxshi biladigan odamga Kur'an'ı o'tkazishligi kerak. Rasulullah Cebrail'den o'tkazyaptilar mı? Yani şunday qilib kişi Qur'onni hofizroq bo'lgan odamga o'tkazish kerak. Bunda dalil borki, Qur'on tilovatini ko'paytirish kerak, Ramazon oyida bu mustahab narsa. Fatima alayhissalom hadislarda keladi otalaridan, ya'ni Rasululloh sallamdan rivoyat qilganlar. Rasululloh sallam Fatimaga xabar qilgan ekanlar. Jabrol alayhissalom Rasululloh u kishiga Qur'onni o'tkizardilar har yil bir marta va Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem vafat etken yılları da iki merte utkızdılar Kur'an'ı. Ve İbn Abbas hadislerdekiler. Rasulullah bilen Cebrail ortasındaki Kur'an dersi tün idi. Kur'an dersi tün. Çünkü de Kur'an tedabburuge en yakşı vakti hiç kurun. Tün yani. Bana bu dalil ki deyaptılar. Ramazan'da tünde hasreten Kur'an tilavatını kupetiriş müstahap. Çünkü tün unda mashg'ulot kamayadi va himmat jamlanadi tunda. Va tunda qalb bilan til tadabburga birlashadi. Ya'ni odam o'qiyotgan narsasini xayolida his qilib o'qiydi. Tadabbur qilib o'qiydi tunda. Mana Alloh shunchidan oyatda aytgan inna nashi'atal layl hiya ashaddu wat'an va aqwa muqila. Mana Muzammil tafsirida ham aytdi-ku. Tungi ibodat yoki tungi soat degani nashi'a degani. Bu qattiq muvofiq vaqt, ya'ni til bilan qalb birlashadigan vaqt va aqva muqil va so'z eng to'g'ri so'zlanadigan vaqt, ya'ni odam nima deyotganini o'zi yaxshi biladi. Shunda tarkiz kuchayadi. Sodda qilayotganda, tarkiz degani diqqat. Aqva muqil degani shu eng to'g'ri bo'lib diqqat bilan so'zlaydigan bo'ladi odam. Endi Ramazon oyi bo'lsa, uni o'zi Qur'onda xususiyati ham bor. Ya'ni Qur'onga xoslik jihati ham bor. Çünkü başka aylardaki tünlerden göre Ramazan'da tün Kur'an tetebbürüge yakışı buladı. Çünkü Allah Teala Ramazan hakkında ayetti. Şahru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Şahru Ramazan ki onu Kur'an nazil buladı. İbn Abbas radıyallahu anh'a ayetkene geldi. Ne dedi yani Ramazan'da Kur'an nazil buladı? Yani? Lavhul mahfuzdan Beytul İzze'ge yani Dünya Osmanı'ge Laylatul Qadr keçesi de Kur'an apçı koyuldu. Yani. Keyin ya'ni Rasulullohga bulbul olib kelingan. Mana bunga dalil mana inna anzalnahu fi laylatil qadr degani ham dalolat qiladi. Qur'onni biz laylatul qadrda tushirdik deyapti. Ma'lumki Qur'on bir kechadagi tushib bitmadi-yu. Demak bunda ma'no laylatul qadrda Lavhul Mahfuzdan Baytul Izzaga, dunyo osmoniga tushirdik degani bo'ladi-da. Yoki boshqa bir oyatda Alloh taolo inna anzalnahu fi laylatin mubaraka deydi. Duxon surasida mana biz muborak kechada tushirdik bu Qur'onni. Bu ham aniqki Laylatul Qadr. Demak, ma'no dunyo osmoniga o'sha yuqorida aytilgandek Baytul Izzaga tushirdik degani chiqadi. Mana yuqorida o'tdik, Ubayd ibn Umayrdan rivoyat keldi, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vahiy boshlanishi Qur'on tushishi ham Ramazon oyida bo'lgan. Bu ham Ramazon Qur'on oyi ekanligidan. Musnadda hadis keladi, Vasilatul Asqodan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. İbrahim Aleyhisselam'ın sahifeleri, üçünü hem yani küçükken bir neçe sahifeler bugün de, Sukuf-ı İbrahim'e Musa fikirken Kur'an'da. Uş İbrahim Aleyhisselam'ın küçükken sahifeler, Ramazan ayının evveli keçesinde küçükken. Tavrat bu ise, Ramazan'dan 6. keçesinde küçükken. Ve İncil bu ise, Ramazan'ın 13.sü de küçükken. Kur'an bu ise, Ramazan'ın 24.sü de küçükken. Değil yapmanın. Demek bunlar hammasi mana ilohiy kitoblar sahifalar Ramazon oyida tushganligiga bir ishora bo'lyapti. Xo'p, bu musnad degani maqsad Musnadu Ahmad ya'ni. Imom Ahmad musnadda kelgan bo'ladi.
Şunun için abi hullas, yani Kur'an ayı bu geldiği için. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıraatı uzun kılardılar. Ramazan kıyamada hasreten. Başka tümlerdekiden de uzun kılardılar. Bana Huzeyfe Ramazan keçelerden bir keçede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle namaz oku geldiler. Resulullah birinci rekatte Bakara'nın, sonra şu bir rekatın uzu da Nisa'nın, sonra Ali İmran'ın oku geldiler. Yani oku geldiğim kendi tertil bilen. Kendi bir korkutuyduken ayetten uçsalar tuhtap uçuydu Allah'tan panah sonra geldiler. İki cennet zikirden uçsalar tuhtap cennet sonra geldiler. Uzu bari yok iki rekat oku geldiler. Keçesi bilen demek iki rekat şu derece uzun oku geldiler. Uzu Bilal gelip azan etken derdi. Bamdatke yani. İmam Ahmet rivayet edilen hadis bu yani. Başka yollar diyeyim bu hadis yani sahar. Ve İmam Nesai'yi hem kilitirken. İmam Nesai rivayeti de tur rekat dükkiyken. İki rekat demez. Tur rekat okuyken hocam da dükkiyken. Muhammed'e bu gendem bari uzun. Çünkü Bakara, Nisa, Alim var. Hamas bu 5 paraya yakın bu kitabı. Şimdi bana bir de yana bir fayda var. Kur'an surelerinin tertibini tezkere okuşluk, caizliğe bazı ulamalar şu rivayetten değil olgen. Çünkü Bakara'daki Ali İmran kilişkiye gelsinler. Hazreti Resulullah Bakara'nın, sonra Nisa'nın, sonra Ali İmran'ın oku geldi. Tertibi uzgardı. Bizde Hanefi mezhabı da hareket tertibi not olup seyin makruh dedi. Bana şundan bazı ulamalar makruh mesliğe delil olgen. Umar radıyallahu anhu, Ubey ibn-i Ka'b bilen Tamim Uddari'ye Ramazan ayıda adamlarına kıyamla elde imam uçtu yürgenler. Qori o'shanda, ya'ni o'sha ularning biri, yuqoridagi Ka'b yoki Tamim bir rakatda 200 oyat o'qirgan Ramazonda. Va endi bu hozir 8 rakat o'qishgan tarovihda, ya'ni bitirdan tashqari. Bir rakatda 200 oyat o'qigandan keyin endi qancha bo'lib ketadi bu? Hatto ular asoga suyanib qolar ekan ba'zilari uzun qiyom turgandan. Va bomda bo'lmas ketmasdilar deydi Ramazonda. Va bir rivoyatda ular ustunlar orasiga arqon bog'lovlar ekanlar. Ya'ni charchab qolsa osil o'qiydi. Ya ta'alluquna biha deydi. Savari ustunlar, ustunlarning orasiga arqonlar bog'lab o'qir ekanlar, charchab qolsa osil olardilar deydi. Va endi rivoyatlarda kelgan Umar radhiyallohu anhu uchta qorinni jamlagan ekanlar. Ularni tez o'qiydiganiga odamlarga 30ta ya'ni 30 pora deganda endi Alloh alim zohirda 30 pora o'qishni buyurganlar, tezroq o'qiydiganiga. O'rtacha o'qiydiganiga 25 pora o'qishlikni buyurganlar. Sekin o'qiydiganiga bo'lsa 20 pora o'qiysiz deganlar. Shunday qilib, ya'ni 3 ta qoriga pul berdilar deyapti. Xo'p, so'ngra tobiinlar zamonida Ramazon qiyomida 8 rakatda Baqarani o'qirdilar tobiinlar. Bir kunda demak Baqarani o'qib chiqdi 8 rakatda. Agar da 12 rakatda o'qishsa, juda yengil o'qidi deb tobiinlar aytishar ekan. Shu darajada tobiinlar zamonida ham qiyomlar haqiqiy suratda bor edi-da. 8 rakatda o'qsa Baqarani yaxshidir ekan. Agar 12 rakatda o'qib olsa, juda tezroq o'qib olardi yo'dir ekan deyapti. Hop, Ibn Mansur aytadilar. Ishoq ibn Ravohihdan so'ralingan ekan. Ramazon qiyomida qancha o'qish kerak? Deganda 10 oyatdan kamiga ruxsat bermagan ekan. Ya'ni har bir rakatda har bir rakatda 10 oyatdan kamiga ruxsat bermagan. Ya'ni bu qiyomlar hisoblanmaydi bo'lsa deganda, xosatan Ramazonda ya'ni. Endi bu 10 oyat taxminan bir sahifa bo'ladi. Gohida bir varaq bo'lishi mumkin. Ha shunda u kishiga aytilgan ekan, Ishoq ibn Rohoyga. Ha odamlar rozi bo'lmaydi bunga, ya'ni har bir rakatga 10 rakatdan 10 oyatdan o'qilishligiga. Masalan bizda qaralsa, tarovihlarda xatmdan boshqa vaqtlari alam tarokayfadan pasini 10 ta surani 20 rakat tarovihga qaytalatib o'qiveradi. Ikkitadan. Yani bu 10 oyat qayda har bir rakatga 2 ta oyat, 3 ta oyatdan to'rkib qoladi. Shunda kishiga aytilgan mana Ishoq ibn Rohiyga, "Ha odamlar ko'nmaydi-da buni har bir rakatga 10 oyatdan o'qishga" desa, "La rodu, ko'nmasin" degan. "Ko'nmasa ko'nmasin" deydi. "Bo'lmasa imom o'tmasin" deydi, rozi bo'lmasa deydi. Ya'ni o'qiganda ham qarang, Baqaradan 10 ta oyat o'qiysan deydi. Masalan, "Inna atoyna" bilan "Qul huvallohu ahad" qo'shib 6 ta oyat bo'ldi deb, 7 ta bo'ldi deb emas. Baqaradan 10 ta oyat o'qiysan. Bu degani, chunki Baqaradan 10 ta oyat o'qilganda bu bir varaq bo'lib ketadi salkam, yoki bir sahifa bo'lib ketadi. Agarda yengil oyatlarga o'tsang deyapti, Baqaradan boshqa oyatlarga. Baqaradagi 10 ta oyat miqdoricha o'qiysan, 10 ta emas deyapti. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, "Alam taro kayfa" bilan "Qul huvallohu ahad" o'qib 5 ta bo'ldi demaysan deyapti-da.
Baqaradagi 10 ta miqdorini o'qiysan. Masalan, Baqarada 10 oyat bir sahifa bo'ladi o'rtacha hisobda. Demak, kichkina suralardan o'qisang ham o'sha bir sahifalar o'qiysan, deyapti. Endi hozir o'sha oyat bilan o'lchayotgan sababi tobiinlar, chunki mana Saqil rohi ulardan keyin kelganlar. Ularning zamonida Qur'on bizning zamonamizdagi shaklda bo'lmaganda, shunchidan hozir sahifa bilan belgilashmayapti-da ular oyat bilan belgilashyapti, ya'ni. Bizda hozir oson, oyat bilan belgilashga hojat yo'q, sahifa bilan belgilansa yaxshi bo'ladi. Har bir rakatda ana shu yo Baqaradan 10 ta yoki Baqaraning 10 ta oyatida keladigan boshqa oyatlardan 10 ta o'qiysan, deyapti. Xuddi shunday Imom Molik ham 10 tadan kam o'qishlikni makruh degan ekan Ramazonda ham. Imom Ahmaddan so'ralingan ekan, yuqorida Umar radhiyallohu anhudan qilingan rivoyat. Ya'ni tez o'qiydiganlarga 30 pora o'qiysan, sekinroq o'qiydiganiga 25 pora, sekin o'qiydiganiga 20 pora deyildi-ku. Shunga nima deysiz Umar shu gaplariga deb Imom Ahmaddan so'ralingan ekan. Shunda Imom Ahmad aytgan ekanlarki, bunda odamlarga mashaqqat bo'lib ketadi degan. Ya'ni 30 porani o'qishga buyurilsa. Endi vallohu alam hozir mashaqqat bo'lib ketadi deganliklaridan bu Umar radhiyallohu anhu bir tarovihda o'qishlikni buyurgan. Ya'ni bir kechada tez o'qiydigan odamga qoriga 30 pora o'qiysan degan. Sekinroq o'qiydiganiga bo'lsa 25 ta, sekiniga bo'lsa 20 ta dedi. Yoki oyat deganmi? Alloh alam bu oyat juda ham qisqa bo'lib qoladi, o'sha qorani nazarda tutgan bo'lsa kerak. Shunday qilib qisqasi uchun Muhammad aytayaptilar, mana odamlarga og'rib ketadi bu juda ham. Xususan mana tun qisqa vaqtlarda deyapti. Qishki kunlar, yozgi kunlar mana tun qisqa vaqtda og'rib ketadi. Xo'p, bu ish odamlar ko'targanicha bo'lishi kerak. Juda ham to'g'ri gap. Endi shuda savol tug'iladi. Imom Ahmad Umar radhiyallohu anhu ga bu ko'rinishidan u kishiga raddiya bildirgandek qilishga jur'at qayerdan olyapti? Ya'ni Umarni bu gaplari og'ir odamlarga to'g'ri kelmay qoladi degan gap qayerdan olyapti Imom? Imom Ahmad buni Rasululloh sunnatlaridan olyaptilar. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga solli bihim salat azafihim deganlar. Odamlarga imom bo'lsang, ularda zaifini rivoyat qilib imom o'qi deganlar. Rasulullohning so'zlariga ergashgan odam Imom Ahmad buyurdi. Hech Umarga hozir gap qaytaryapti deyilmaydi shuni. Rasulullohning sunnatlari haqidaroq biz ergashishimiz kerak. Odamlar ko'targancha o'qiydi deyapti mana. O'sha narsa haqiqatdan sunnatga kelgan narsa. Va Imom Ahmad ba'zi ashoblariga aytgan ekanlar. Shuni ba'zi ashoblari odamlarga Ramazonda imom o'tar ekan. Shunda Imom Ahmad ashoblariga qarab aytganlarki, "Ey odamlar, bu zaif odamlar bular degan. Endi tuzma taroyih deyapti-da. 5 oyat o'qi. 6 oyat o'qi, 7 oyat o'qi deyapti. Shunchidan vallohu alam yuqoridagi Imom Umar radhiyallohu anhu so'zlari ham shu oyatni nazarda tutgan bo'lsa kerak. 30 ta dedi-yu, 25 ta, 20 ta. Chunki mana bu yerda ham hozir shunaqa kelyapti-da Imom Ahmaddan 5 ta, 6 ta deyapti-yu. Buni ham hozir pora desak, ham cho'zilib ketadi-da. Vallohu alam shu to'g'rirog'i, ya'ni Umar radhiyallohu anhu ham 30 oyat yoki 25 oyat yoki 20 oyat har bir rakatda o'qishlikni buyurgan. Imom Ahmad bo'lsa undan ham yengillatyaptilar. 5 ta oyat o'qi, 6 ta oyat o'qi, 7 ta oyat o'qi deyaptilar. Qala faqaratu faqatamtu laylata 27. Qora aytgan ekanda shunda Imom Ahmadga men shunaqa qilib o'qidimda, keyin 27-chi kechada xatm qilib chiqdim. Demak, shunaqa qilib o'qisa ham xatm qilib chiqsa bo'ladi to'liq Ramazonda. Shunaqa qilib o'qsa ham to'liq Ramazonda xatm qilib chiqishga ulgursa bo'ladi endi. Imom Ahmadning kalomlari dalilki qiroatda odamlarning holini rioya qilish kerak. Odamlarga mashaqqat qilmaslik kerak. Va boshqa fuqaholar ham Abu Hanifa ashoblari shunday degan, ya'ni odamlarning rioyasini qilish kerak. Va Abu Zar radhiyallohu anhu dan rivoyatga keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 23-chi kechasida tarovihdi. 23-chi kechasidan va qiyomlayl qilgan ekanlar 23-chi kechada sulusullaylga qadar, ya'ni kechani 3dan 1 qismiga qadar qiyomlayl qilganlar. Xo'p, 25-chi kechada bo'lsa, kechani yarmiga qadar qiyomlayl qilganlar. Kechalarni uzaytiryaptilar-da. Shunda sahobalar bundan ham ko'paytirishni istagan. Aytgan ekanlarki Rasulullohga qarab shu kechangizni qolgan qismlarini ham bizga bersangiz bo'lardi. Ya'ni
hammasini biz bilan o'tkizsangiz bo'lardi demoqchi bo'lyapti sahobalar. Shunda Rasululloh aytgan ekanlarki, kishi agar imom bilan namoz o'qisa, to imom burilib ketgunga qadar, ya'ni ketib qolmasdan oxirgacha imom bilan tursa, kechani qolgani ham unga yozilaveradi o'zi deganlar. Ahli sunnadan rivoyat qilgan Tirmiziy Hasan degan bu hadisda, mana shu uchun ham kishi taroviy o'qiganda imom vitr o'qisa, imom bilan vitrni o'qish kerak. Agarda shu darajada borib uyda qiyomlay qilmoqchi bo'lsa, keyin vitrini juft qilib olish kerak. Lekin mana shu ijtihod, ya'ni vitrni juft qilib ol imom bilan o'qiganingda deganiga, bu hozirgi shu zamondagi ulamolar ijtihodidan Ibn Usaymin rahimahulloh shunday degan. Qadimda bu narsani hech kim aytmagan. Va endi bu narsani endi Ibn Usaymin nima uchun chiqardilar yoki boshqalar desak, aytgan bundir ham ehtimol boshqalar bilmaymiz. Qadimda o'qilingan tarovihlarga bugun o'qilayotgan taroviq o'zi to'g'ri kelmaydi. Ana shu uchun chiqargan. Chunki hozirgida aytyapti-ku, 4 ta oyatni o'qiydi, to'xtatadi shu bilan. Keyin kechasi bilan nima qilish yotish kerak endi. Ana shu uchun shu ijtihod chiqarilgan. Qadimda o'zi kechasi yarim bo'lardi. Bo'ldi-da, shuncha o'qigan yetadi. Ana shu uchun imom bilan o'qib bitirdi ham ketaverdi deningan. Demak, mana agar shunaqangi qilib imom bilan o'qsa inson oxirigacha tursa, kechani qolganini ham qiyomlay qildi deb yoziladi deyilgan. Xo'p, endi bu hozir taroviy haqida gap ketyapti, lekin yana bitta sunnat bor. Bu narsani unutmaslik kerak. Jamoat bilan namoz o'qiganda odam imom salom bergandan keyin imom joyidan turmaguncha ma'mum turishligi makruh. Bu chunki imomdan avval harakat qilish bo'lib qoladi. Jamoat bilan namoz o'qigan odam imom salom berib joyidan turib ketmaguncha turib ketmaslik kerak. Mana bu dalilki nima bo'lganda ham kechani 3dan 1ini mana hozir qoyim qilyaptilar, keyin yarmini qoyim qilyaptilar. Ana shunday qilsa kimiki imom bilan bo'lsa, kechaning hammasini qoyim qilgan ajr yozilar ekan. Imom Ahmad mana shu hadisni olar ekanlar amalga va imom bilan namoz o'qitganlar to imom tugatguncha va imomni tashab ketvormas ekanlar to imom ketmaguncha. Ba'zi salaflar aytishgan, kim kechaning yarmini qoyim qilsa, kechaning hammasini qoyim qildi degan ekan. Ya'ni bular hozir imom bilanmi, imomsizmi farqi yo'q demoqchi bo'lyapti-da. Lekin zohirdan vallohu alam Rasululloh hadislari taqozo qilib turibdiki, imom bilan bo'lsa, sharti shu. Kechaning yarmini imom bilan qoyim qilsa, yoki qanchasi bo'lsa ham, ya'ni imom tugatguncha o'tirsa, bu ham shu kechani qoyim qilgan hisoblanadi. Xo'p, Abu Davud sunanida kelgan Abdulloh ibn Amr ibn As hadislarida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kim 10 ta oyat o'qisa bir kechqurun. Bu Ramazondanmi, boshqa vaqtmi farqi yo'q. Kim 10 ta oyat o'qisa bir kechada g'ofillardan deb yozilmaydi. Demak, hadisning mafhumidan chiqadiki, 10 ta oyat ham o'qimay uxlagan odam g'ofil deb yoziladi. Yomon narsa demak, inson g'ofil, g'ofil deb Alloh Qur'onda u qachon bo'lsa ma'lumot tarzida keltiradi buni kofirlar sifatida. Hech bo'lmaganda 10 ta oyat o'qish kerak mana. Va kim agar 100 ta oyat o'qib yotsa bir kechada qonitinlardan deb yoziladi. Qomulillahi qonitin degan oyatda Allohga qunut bilan turinglar, ya'ni yuqor bilan uzoq turish degani qunut. 100 ta oyat o'qisa hech bo'lmaganda ana shunday deb yozilar ekan. Bu uzoq emas, masalan ammani o'qisa o'zi 40 oyatmi? Va amma surasini o'qisa 40 ta oyat. Taborakni o'qisa 30 ta oyat masalan. 2 ta 3 ta surani o'qisa o'zi 100 ta oyat bo'lib qo'yadi. Va kim agar 1000 ta oyat o'qisa, muqontirinlardan deb yoziladi. Muqontirin degani aytibdiki, mana qintor ajri bor. Ya'ni tog'dek ajri bor. Agar bir janozaga qatnashsa bir qintor ajr deb kelgan hadisda. Ya'ni bitta tog'dek ajr degan. Xuddi shunga o'xshab yurdi ham, kim 1000 ta oyat o'qisa, bir qintor ajri deb yoziladi, ya'ni tog'dek ajri bor deb yoziladi. Aslida Taborak surasidan Qur'onning oxirigacha 1000 ta oyat bor degan ulamolar. Shuning uchun ham Taborakdan to oxirigacha qiyomlaydi o'qisa odam mana bu eng cho'qqisi bo'ladi. Go'yoki hozir mana hadisdan shu chiqyapti mana. Bu hadis Sunan Abu Davudda Abdulloh ibn Amrni ostidan kelyapti ekan. Isnodi Hasan rivoyat. Ya'ni amalga olsa bo'ladigan hadislardan. Xo'p, va yana Tamim Doridan va Anasdan marfu hadisda keladi. Kim 100 ta oyat o'qisa bir kechada unga qiyomlaydi deb yoziladi degan. Lekin isnodi zaif va Tamimni hadisidan ham rivoyat kelgan mavquf bo'lib o'sha sahihroq deydi. Lekin yuqoridagi hadis ham buni quvvatlaydi. Qisqasi bu gap amalga olinsa bo'ladigan narsalar ya'ni.
va Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan keladi, radhiyallohu anhudan kim bir kechada 50 ta oyat o'qisa g'ofillardan deb yozilmaydi degan ekanlar. Bu kishi kamaytirdilar, ya'ni 100 ta degandi yuqorida. Hozir 50 ta deyaptilar. Yo, yuqorida 10 ta degan ekan. Yuqorida 10 ta o'qisa g'ofillardan, bu kishi ko'paytiryapti. 50 ta o'qisa g'ofillardan deb yozilmaydi deyapti. Va kim 100 ta oyat o'qisa qonitinlardan deb yoziladi. Kim 300 ta oyat o'qisa unga qintor yoziladi deyaptilar. Endi buni kamaytirdilar. Yuqorida chunki buni 1000 ta degandi. Bu kishi 300 ta deyaptilar. Bu inson tasavvur qilishlik uchun u qintor qanday qintor bo'lib ketadi bir kechada shu 1000 ta oyat o'qisa degan. Bir harfga Qur'onda savob beriladi. Va har bir harfga 10 tadan savob beriladi. Endi 1000 ta oyatda nechta harf bo'ladi? Shuning uchun ham buni o'qigan odam haqiqatdan ham ajablanmaydi. 100 ta oyat yoki mana 1000 ta oyat o'qib yotsa qintor ajralib ketadi, ya'ni tog'dek ajralib ketadi. Kim qiroatni ziyoda qilib uzunroq qilmoqchi bo'lsa bundan ham va o'ziga namoz o'qisa o'ziga o'zi xohlagancha o'zaytiraversin. Mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar. Xuddi shuningdek agar bir jamoat bilan namoz o'qiyotgan bo'lsangiz ham, imom o'tayotgan bo'lsangiz ham, sizni namozingizga ular rozi bo'lsa o'zaytiravering. Muhimi odamlarni saviyasini nabotga olish kerak ekan. Ba'zi salaf savoblar Ramazon qiyomul laylida har 3 kechada Qur'onni xatm qilib chiqargan. Har 3 kechada bitta xatm qilib chiqaradi deyapti. Demak, Ramazonda 10 ta xatm qilganda, bitta Ramazonda. Va ba'zilari bo'lsa 7 kechada bir xatm qilib chiqar ekan. Mana Qotada shunaqa ekan, 7 kechada bir xatm qilar ekanlar. Mana shu tadabburga yaxshiroq bo'ladi. Aslida 3 kechaga ruxsat berilgan, lekin eng yaxshi tadabbur bilan o'qishlik uchun 7 kecha kerak. Ya'ni bu o'sha qiyomul laylda o'qilganga. Qotada shunaqa qilar ekanlar. Ba'zilar 10 kechada, har 10 kechada o'qib chiqar ekan. Abu Roja al-Utoridiy shunday qilar ekanlar. Va salaf solihlar ba'zilari Qur'onni Ramazon oyida namozda ham, boshqa vaqtda ham tilovat qilib yuraverardi. Aswad mana salaf solihlardan Aswad bu kishi Qur'onni har 2 kechada o'qib chiqar ekan Ramazonda. Ibrohimun Nahoiy bo'lsa tobiinlardan, Aswad ham tobiinlardan. Bu kishi Ramazonning oxirgi 10 kunligida xosatan shunday qilar ekanlar. Ya'ni har 2 kechada o'qib chiqar ekanlar. Va oyni qolgan vaqtlarda bo'lsa, ya'ni oxirgi 10 kunligidan avvalida har 3 kechada bir o'qib chiqar ekanlar. Oxirgi 10 kunlik fazilatlidir, shuning uchun uni ko'paytirib har 2 kechada bir o'qib chiqar ekanlar. Qotada har 7 kunda bir doim shunday qilar ekanlar. Ya'ni Ramazondan boshqa vaqtlarda ham har 7 kunda bir Qur'on o'qib chiqardi Qotada. Ramazonda bo'lsa har 3 kunda o'qib chiqar ekan. Ramazonning fazli bilan ko'paytiradi buni. Endi Ramazonning ham ichida oxirgi 10 kunligida bo'lsa bundan ham fazilatlik-ku bu. Shuning uchun har kechada xatm o'qib chiqar ekan. Endi bu o'rtacha qiroat bilan o'qiganda odam 1 soatda masalan 2 pora o'qiy oladi. O'rtacha qiroat bilan o'qiganda. Hozir bu Qur'onni demak Ramazonda xatm qilib chiqishlik uchun bu 30 pora Qur'onni, ya'ni bir kechada bir har kun, har kechada xatm qilib chiqishlik uchun taxminan bir soatda 2 pora o'qilsa, bu 15 soat vaqt kerak bo'ladi. 15 soat demak, kechasi bilan o'tirib, tongdan keyin masalan, bomdodgacha to'xtamagan deganida bu. Har kun oxirgi 10 kunlikda shunday qilardi deyapti. Bu yuqoridagi qotada shunday qilardi. Shofiy rahimahulloh Ramazonda 60 ta xatm qilar ekanlar. Endi bu har kun 2 tadan xatm to'g'ri kelyapti. Bu degani tunu kun to'xtamagan degani chiqadi. Bu Alloh vaqtga baraka bergandan ham masalan aslida inson hozir qilsa ipla olmasligi ham mumkin 15 soat tinmay o'tirgan taqdirda ham. Ya'ni namozdan boshqa vaqtda deyapti. Xo'p, va Abu Hanifadan ham shunaqa kelgan, ya'ni 60 ta xatm Ramazonda. Qotada Ramazon oyida Qur'onni dars qilar ekanlar. Zuhriy ham xuddi shunday. Agar Ramazon kirsa aytar ekanlarki, bu Qur'on tilovati oyi va odamlarga taom yedirish oyidir ekanlar. Ibn Abdul Hakam aytadilar. Imom Malik agar Ramazon kirsa, hadis qiroat qilishlikdan bosh tortar ekan. Ya'ni hadis o'qimay qo'yardi. Va ahli ilm majlislaridan ham bosh tortardi deb, ya'ni ilm bermay qo'yardi. Va Qur'on tilovatiga yuzlanardilar. Mushafga qarab Qur'on o'qidilar. Endi birdan bitta narsamizni doim takrorlaymiz. Hozir odamlar keladi-da shunaqa qilaman deydi, Qur'onni ham yolchitib o'qitmaydi baribir.
Shuning uchun mana bunaqa odamlarga, xususan masalan ustozni oldida dars qilayotgan odam bo'lsa, demak o'tirib ustozni oldida darsni davom ettirgan yaxshi bo'ladi. Chunki o'tirib olib Qur'on o'qiyman, men yig'ishtirdim hamma narsani deydi, o'qiy olmaydi mana tuzuk qilib. Undan ko'ra o'sha hadis o'qigan qoladi. Va mushafdan Qur'on qiroatiga yuzlanar ekanlar deydi. Mana bu joyda muhim nuqta bor. Imom Malik aslida qori murattab. Nima uchun mushafdan? Mushafga nazar solishni o'zi bitta ibodat sunish kerak. Keyin mushafdan o'qiganda tadabbur kuchayadi. Ana shu uchun ham mushafdan o'qishlik kerak. Bu ya'ni ishonchliroq bo'ladi, tashab ketmaydi bir joylarini. Va Abdurazzoq aytar ekanlar, Sufyon as-Savri Ramazon kirsa hamma ibodatini yig'ishtirib qo'yar ekanda Qur'on tilovatiga yuzlanar ekan. Oyisha radhiyallohu anhu ham mushafdan o'qir ekanlar. Ramazon oyida kunduzning avvallarida mushafdan o'qir ekanlar. Quyosh chiqsa uxlar ekanlar. Ya'ni quyosh chiqquncha o'qir ekanlar-da, quyosh chiqarib uxlar ekanlar. Va Sufyon aytadilar, Sufyon deganda mutlaq Sufyon as-Savri nazarda tutiladi. Zubaydul Yomi degan kishi agarda Ramazon kelsa mushaflarni olib kelar ekan. Bu Zubayd ibn al-Haris ibn Abdul Karim al-Yomi 122 hijriy yilda vafot etgan. Alloh alam tabi'a tobin, tobinlar davriga to'g'ri keladi. O'sha kishi Ramazon kelsa qisqasi mushaflarni olib kelar ekanda hamma ashoblarini jamlar ekan. Demak, Ramazonda jamoaviy bo'lib xatm qilishlik ham bidat emas. Kim masalan xatmxonlik qilishadi-yu, turib olib o'sha agar shar'iy ko'rinishda qilinsa, hech qanaqa harom xarishlar, g'ibatlar aralashtirilmasdan bu ham bidat emas. Chunki bu ta'avunu alal birri va taqvo degan narsaga yordam bo'ladi. Yaxshilik taqvoda bir-birlariga yordamchi bo'ladi. Chunki odamlarga qo'yib bersa hamma o'zicha qilmaydi. Shuning uchun o'tkazib olib hamma bir-birini kelar-kelar qilib agar to'dalashib qilinsa, mana bu yaxshilikda bir-biriga yordamlashish bo'ladi, zarar yo'q. Endi Qur'onni 3 kundan kam vaqt ichida xatm qilib chiqishdan qaytarilgani bo'lsa, o'shanda doimiylik qaytarilgan. Ya'ni Ramazondan boshqa vaqtlarda ham har doim shunday qilib olish qaytarilgan. Ammo bir fazilatli vaqtlarda bo'lsa, masalan Ramazon oyida, xususan o'sha Ramazon oyining kechalarida, hadiga Qadr kechasini izlanayotganda yoki fazilatli joylarda deyapti, masalan Makka sharafahulloh, mamlakatingi Makkada Makkaga kirgan kishi, Makka ahlidan bo'lmagan odam, bir keldi endi ozib-yozib. Mana shunaqangi odamlarga Qur'on tilovatini ko'paytirish mustahab, ya'ni u 3 kunda qaytarilganini qarab o'tirmasin. O'qursin deyapti. Bunga g'animat chunki bu joylar. Bu odam zamonni va makonni g'animat bilsin. Shuning uchun yuqorida mana Shofiylar 60 ta xatm qilgan deb kelyapti. Yoki Abu Hanifadan. Ha, Imom Ahmad, Ishoq va boshqa imomlar hamlar shunday degan. Mana boshqa imomlarning amallari ham shunga dalil deyapti. Abu Hanifa Shofiylardan, Moliklardan o'tdi-ku. Hammasining amallari shunga dalil bo'ladi. Va bilginki, mu'min odam unga mu'minga Ramazon oyida ikki jihat jamlanadi mu'minning nafsida. Kunduzi ro'zaga jihat qiladi, kechasi qiyomga jihat qiladi deyapti. Kunduzi ro'zaga o'zini tirishtirib nafsini azob beradi. Kechasi bilan bo'lsa qiyomga nafsini tirishtirib azob beradi. Kimga ana shu ikki jihat jamlansa va ikki shu jihat jamlangandan keyin uni huquqlarini ham to'liq ado qilsa, ya'ni ro'zani masalan tutib harom xarish qilib yurmasa-da, qiyomlaylı qilib keyin harom xarish qilib yurmasa, o'sha huquqlarini ado qilsa va shunda doimiy sabr qilib ado qilsa, unga ajri ham hisobsiz beriladi. Chunki bu odam sabr degan narsani qoyim qilgan bo'ladi-da shunday, kunduzi ham tunida ham sabr qiluvchilarga ajrilsa Alloh hisobsiz beraman degan. Mana Ka'b aytgan ekanlar. Qiyomat kunida bir nido qiluvchi nido qiladi. Hamma dehqon dehqonchiligiga uni mukofoti beriladi. Va unga qo'shimcha mukofotlar ham beriladi. Dehqondan maqsad bu yerda hamma amal qiluvchi demoqchi. Har qanday amal qilgan odamga amali qiyomatda beriladi va ziyodasi bilan beriladi. Faqat Qur'on ahli va roza ahli bo'lsa ularga kirmaydi. Chunki ularga ziyodasi bilan emas, hisobsiz beriladi. Qur'on ahliga va roza ahliga mukofot hisobsiz beriladi. Va Qur'on bilan roza uni Alloh huzurida shafaat qiladi. Musnadda hadis keladi Abdulloh ibn Amrdan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Roza va Qur'on qiyomat kunida bandaga shafaatchi bo'ladi." Roza aytadi: "Ey Robbim,
men uni taomi va shahvatidan kunduzi bilan man qilganman deydi. Qur'on bo'lsa aytadi, men tunida uni uxlashdan man qilganman. Meni unga shafoatchi qilgin deydi. Ikkalasi ham shunday deydi ya'ni. Shunda ikkalasi ham shafoatchi qilinadi. Ro'za ham va Qur'on ham bu odamni shafoat qiladi. Ro'za kimga shafoat qiladi? Ro'za shunday kishilarga shafoat qilar ekanki, taomini va harom shahvatlarini tark qilgan odamga shafoat qiladi. Chunki shundagina ro'zasi sog'lom bo'ladi-ku, shafoat qila oladigan. Bu haromni tark qilgan degani ro'zaga xos harom ishlar bo'lsin, masalan, ovqat, ichimlik va to'shak va shunga olib boradigan ishlar masalan. Yoki ro'zaga xos emas bo'lgan boshqa vaqtlarda ham harom bo'lgan ish bo'lsin deyapti. Masalan, oshiqcha gap harom bu. Va harom nazar, harom ovozlar eshitish, harom kasb, ro'za shularni hammasini insondan man qilgan bo'lish kerak deyapti. Shafoat qilishlik uchun. Demak, ikkita narsani tushuntirdi-da, eslab qo'yish kerak. Ro'zaning ichida ro'za uchun harom qilingan ishlar bo'lsin, ro'zadan tashqarida hamma vaqt harom qilingan ishlar bo'lsin, insonni ro'zasi insonni bu ishlardan to'xtatgan bo'lish kerak. Ana shundagina ro'zasi inshaalloh shafoat qiladi. Ana shu haromlarda hammasidan ro'za uni man qilgan bo'lsa, Alloh huzurida qiyomatda shafoat qiladi debdi. Ro'za kelib aytadiki, "Ey Robbim, men uni shahvatini man qilganman" deydi. Demak, bu gapni ichidan chiqadiki, ro'zani ichidagi shahvatini ham, ro'zadan boshqa shahvatni ham, ya'ni ro'zadan tashqaridagi harom shahvatdan ham uni man qilganman deydi. Meni unga shafoat qilgan deydi. Bu ro'zasini hifz qilgan odamga deyapti. Va ana shu shahvatlardan, har qanday harom shahvatdan man qilgan odamga. Ammo kimiki ro'zasini zoyi qilsa va uning ro'zasi uni Alloh harom qilgan narsalardan to'xtatib qola olmasa, bu odamning yuziga uriladi ro'zasi. O'shanga loyiq bu odam deydi. Va unga aytiladiki, "Doyyakalloh kama doyyatani", ro'zasi unga aytadi. Sen meni qanday zoyi qilgan bo'lsang, Alloh seni ham zoyi qilsin deydi. Qayda shafoat qiladi? Kelibsin qarg'ib ketar ekan ro'zasi. Qanday meni zoyi qilgan bo'lsang, Alloh seni ham zoyi qilsin deydi. Bu xuddi shunday namoz haqida ham kelgan mana. Ya'ni namoz ham inson o'qigandan keyin agar namoz huquqlarini ado qilmasa, namozi ham yuziga uriladi. Alloh seni zoyi qilsin deydi namozimga qarab. Ba'zi salaflar aytar ekanlar, agar mu'min jon chiqish holatiga kelsa, uxtudiro va farishtalarga aytilar ekan shunda, boshini hidlab ko'ringlar uni. Boshda Qur'on bormi yo'qmi der ekan. Shunda farishta aytar ekanki, boshini men unda boshda Qur'on topyapman. Qur'on hidi bor boshda der ekan. Shunda yana aytilar ekan, qalbini hidlab ko'rchi deylar ekan. Farishta aytar ekanki, qalbida ro'zani topyapman. Va oyoqlarini hidlab ko'rchi deylar ekan. Farishta aytar ekanki, oyoqlarida qiyomillay hidini topyapman. Unda unga aytilar ekanki, bu nafsini saqlabdi, Allohni saqladi deylar ekan. Demak, mana ibodatlar bilan jonini saqladi bu odam, Alloh ham uni saqlaydi. Qur'on ham xuddi shunday. Shafoatchi qilinishlik sharti tunda uyqusini man qilgan bo'lish kerak. Ya'ni Qur'on bilan bedor bo'lgan bo'lish kerak. Kim Qur'onni o'qisa-da va uni qoyim qilsa, ana shuni haqiqiy haqqi bilan qoyim qilsa, ana shu odamgina Qur'on unga shafoatchi bo'ladi. Unga shafoatchi qilinadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bir odam zikr qilingan. Ya'ni shunaqangi sifatlari bilan sifatlab, qori, boshqa deb zikr qilinganda, shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yoki o'zlari zikr qilganlar bir odamni aytganlarki, "Zaka la yatawassadul Qur'an." Ana shu odam Qur'onni yastiq qilib olmagan odam deganlar. Nima degani? Ya'ni o'qiydi turib degani. Qur'on yasib qilib olgan degani yotib oladi. U Qur'onni yodlab olganda yotib oladi. Ya'ni Qur'onga uxlamaydi degani. Va Qur'onni o'ziga yasib qilib o'xshatib olmaydi. Uni boshida u Qur'on chunki. Yasib qilish uchun boshiga solmadi-ku, yotib uchun, turib o'qishlik uchun boshiga soldi. Va Imom Ahmad keltirganlar Buraydani marfu hadislaridan. Qur'on qiyomat kunida sohibiga yo'l qir ekan. Qabridan chiqqan paytdan so'ng. Xuddiki Karrojuli shahib. Shahib degani ya'ni rangi o'zgargan bir odamdek bo'lib, rang ruylari o'zgargan haligi odamdek bo'lib Qur'on kelar ekan kishining oldiga. Va aytar ekan, "Meni taniysanmi?" der ekan.
Men seni sahibin bulaman. Seni tünlerde bidar kigen ve tünlerinde seni men uyuğatken ve kündüzlerinde seni çankatken de yapma. Kündüzlerinde çankatken, tünlerinde bidar kigen sahibin bulaman. Her bir ticareti, ticaretçi ticaretin ortadan bir manfaat kütardı. Ve yani senin ticaretin manfaatini indi olasan değil. Maksud da bunda. Ve onu un kuluge mülk tutkuzunladı. Ve çap kuluge abadilik tutkuzunladı. Ve başı gibi vokar tacı kigizinden. Sonra onge ayetlerdi ki okugin. Ve cennet derecelerge, hurfalarge, hanelerge kütarelik kütürgün deyilen. Bu adam madami ki okurken kütarelişte devam eder. Hazzan kana av tartila. Tez okuyan mısın ya ki sekin okuyan mısın? Farkı yok. Tez okuyan mısın, sekin okuyan mısın? Kandı okusayım, oku kurtarılardı. Ve ibadetimiz Samet'in uzun hadislerde kiladı. Kur'an sahibine kabirde kilerken. Nge yeterken ki, men senin tünlerinde bedar kigen, kündüzlerinde seni çankak kigen narsaman. Ve seni şahvatinden man kigen narsaman. Ve kulağını, kuzini şahvatıdan man kigen narsaman derken. Sen beni yakın dostlardan ikenliğimini tapasan. Yani seni yanında duramayın dedi. Sonra kurtarırlar Osman'a. Fa yas'alu lehu firashan ve disaran. Ve bu bandaki tuşek, disar diyen yani yapınçıklar, kimler soruyordu. Onunla buyurlardı cennetten tuşekler tuşalınadı. Cennetten kandiller opkilinadı. O cennet yasminlerden opkilinadı. Sonra Kur'an kabir kıblesine koyuladı. Ve onge yani Allah hohligancha kengaytiriladi kabri. Yani Kur'an şey qarab onge kuz kulağı bulup duradı da oldu da. İbn Mas'ud aytgan ekanlar. Kur'an qorisi tunu bilan tanilishlik kerak odamlar uxlayotganda. Yani odamlarga o'xshab uxlayvermaydi. Ve kunduzi bilan tanilish kerak odamlar roza tutmayotganda roza tutib deyapti. Ve odamlar kulganda yig'lab tanilishlik kerak. Yani odamlarga tanilish emas, Allohga tanilish nazarda tutilgan bu yerda. Ve odamlar har narsani aralash qilib yotgan vaqtda u taqvosi bilan tanilish kerak. Ve u odamlar har xil gaplarga shunqayotganda somti bilan, sukuti bilan tanilish kerak. Odamlar kibrga ketayotganda u xushusi bilan tanilish kerak. Odamlar xursandligida bo'lsa, u mahzunligi bilan ajralib turish kerak demoqchi ya'ni. Muhammad ibn Ka'b aytgan ekanlar. Biz Qur'on qorilarini avval rangi sarg'aygandan bilardik. Ana shu yuqoridagi ma'noni ham tasdiqi. Nima uchun Qur'on kishini oldiga qiyomatda rangi sarg'ayib keldi? Dunyoda chunki bu Qur'on o'qiyman deb rangi sarg'ayganda, o'shani eslatib keldi. Nima uchun rangi sarg'ayadi? Qur'on o'qib, ibodat qilib rangi sarg'ayadi. Ana shuni sarflar aytayapti Muhammad ibn Ka'b. Biz qorini rangi sarg'ligidan bilardik. Ya'ni uxlamagan Qur'on o'qib chiqqan. U tahajjudi uzoqligidan kinoya bu. Vahb ibn al-Vard aytgan ekanlar. Bir kishiga aytilgan ekan, uxlamaysizmi deganda, Qur'onni ajoyibotlar uyqumni o'chirib yubordi degan. Mana bu dalilki tadabbur bilan o'qiganda bo'ladi-ku, qo'rqib o'qiganda u uyqusi uchib ketmaydi odamni. Va bir kishi bir odamga 2 oy hamroh bo'libdi. Hech uxlaganini ko'rmadi deydi. Shunda nima men sizni hech uxlayotganingizni ko'rmayapman desa, haligi odam aytgan ekanki, Qur'on ajoyibotlar uyqumni qochirib yubordi deydi. Nimaiki ajoyibotdan chiqsam boshqa ajoyibotga tushaman deydi. Qur'on ma'nolarida da qanday uxlayman deydi. Men bu ma'nolar turgan paytda. Bu narsalar inson o'sha tafsirni bilsa, usul tafsirlarni bilsagina ro'yobga chiqadi-da, bo'lmasa qarab turaveradi nima ekan ajoyibot. Ahmad ibn Abul Havori aytgan ekanlar. Men Qur'on o'qiyman va oyatlarga ketma-ket qarayman. Aqlim ular bilan hayratda qoladi. Va Qur'on hofizlardan keyin ajablanaman. Qanday qilib ularga uyqu tatiydi deyapti. Va qanday qilib ular bir narsalar bilan mashg'ul bo'lishga vaqt topadi bu dunyodagi narsalar bilan deyapti. Ya'ni Qur'on turganda. Holbuki Allohning kalomini tilovat qilib turgan musullar deyapti. Ammo agar albatta ular ana shu tilovat qilayotgan narsalarini tushunishganda edi, uni haqiqiy ma'rifatini bilishganda edi, buni lazzatini bilganda edi va bu bilan munojat qilish sharafini totganda edi deyapti.
ulardan uyqu qochib ketardi deyapti. O'zlariga berilgan rizqdan xursand bo'lib. Ya'ni Qur'on ma'nolarini tushunayotgandan xursand bo'lib, ularga uyqu qochib ketardi deyapti. Demak, tushunmagandan uyqu tatishligi, boshqa lag'ular tatishligi. Ammo kimdaki Qur'on bo'lsa-da, keyin uxlasa bu Qur'ondan tunda va kunduzi bo'lsa keyin amal qilmasa unga, ya'ni na kechasi qoyim qiladi, na kunduzi unga amal qiladi ichidagi gaplarga. Qur'on mana bu odamga dushman bo'ladi qiyomatda. Qur'on u zoyi qilgan huquqlarni, o'zini huquqlarini undan talab qiladi. Imom Ahmad keltirganlar Samura hadislaridan, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tushlarida bir odamni ko'rganlar. Chalqancha yotibdi, ya'ni osmonga qarab va uni ustida bo'lsa bitta odam bolta bilan yoki katta bir harzang tosh bilan turibdi. Haligini bolta yoki o'sha tosh bilan boshini majag'layapti, turib olgan bitta odam. Haligi tosh dumalab ketadi majag'lagandan keyin boshini. Keyin boradi-da haligi odam ketadi toshni olib kelgani, qaytib kelsa kallasi yana haligi o'z holiga qaytib qolgan u odamni. Yana shunday qiladi, boshidan bolta bilan yoki tosh bilan urib majag'laydi, yana dumalab ketadi tosh, yana borib keladi. Oxiri ana shu rasulidan so'raganlar, kimini bu nima qilib azob beryapti? Rasulullohga aytilganki, bu odam shunday odamki, Alloh unga Qur'on bergan, u bo'lsa kechalari undan uxlagan va kunduzida bo'lsa unga amal qilmagan. Ya'ni kechasi ham haqqini ado qilmayapti Qur'onni, kunduzi ham haqqini ado qilmayapti. Ana bu odamga qiyomatga qadar shunday qilinadi degan. Endi shuni aytamiz, odamlar qori, qori deb bolasini qori qilaman deydi yoki o'zi qori bo'lib qolsa shu bilan endi jannatga kirgandek his qiladi. Aslida bu hal bo'ldi degani emas, bu qor bo'lib qolish mana. Imom Buxoriy ham keltirgan boshqacharoq lafzlar bilan, lekin shu hadis asli Imom Buxoriyda bor. Hadis manam deyiladi. Uzun Rasulullohning tushlarida har xil toifa odamlarni azoblanishini ko'rganlar. Shulardan biri mana qorini. Xo'p, yana Amr ibn Shuaybni otasi bobosidan qilgan rivoyatda keladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Qur'on qiyomat kunida kishi shakliga kirgiziladi. Va keyin shu Qur'onni ko'targan odamni olib kelinadi. Qur'onni ko'tarib, uni amriga xilof qilgan odamni. Qur'on unga dushman bo'lib shakllanadi, deydilar shunda. Shunda aliga aytadiki, Qur'on ya'ni, "Ey Robbim, sen meni mana shunga ko'tartirganding", dedi odamni ko'rsatib. "Naqadar yomon ko'taruvchi bo'ldi bu. Meni hududlarimni poymol qildi, farzlarimni zoyi qildi. Menda yozilgan ma'siyatlarni qildi", dedi. "Menda yozilgan to'atlarni bo'lsa tark qildi", dedi. Ana shu ustiga hujjatlarni otaveradi Qur'on, ya'ni qorini. Hatto aytilinadiki, Qur'onga qarab sha'nuki bih deyiladi. Ya'ni bilganingni qil endi sen buni deyiladi. Qur'onga qorini topshirib qo'yiladi. Dunyoda qanday qoriga Qur'onni topshirilgan bo'lsa. Qur'onni bilganingni qiladi. Endi jannatga olib ketadi mana. Qo'ldan tutatdi deyapti. Lekin fama yursiluhu qo'yvormaydi uni, hatto tumshug'i bilan jahannamga yiqitmaguncha deyapti. Va yana bitta solih odamni olib kelinadi qiyomatda. Bu Qur'onni ko'targan, amrlarini muhofaza qilgan. Qur'on unga ham shunday uni qarshisida unga talashuvchi bo'lib ko'rinadi. Aytadiki, "Ey Robbim, sen meni mana bu odamga ko'tartirganding. Qanday ham yaxshi ko'taruvchi bo'ldi bu", deydi. "Hududlarimni saqladi, farzlarimga amal qildi, qaytariqlarimdan chetlandi, to'atimga ergashdi", deydi. Unga hujjatlar endi foydasiga keltiraveradi, deyapti. Hattoki unga aytiladi Qur'onga qarab, "Sen sha'naki bih", deyiladi. Ya'ni bilganingni qil bu odamga, deyiladi. Shunda Qur'on uni qo'ldan tutadida qo'yib yubormaydi, hattoki unga istibroq hullasini kiygizadi Qur'on. Istibroq ipak. Ipak chopon kiygizadi. Va unga podshohlar tojini boylaydi boshidan. Va xamir qadahlar bilan uni sug'oradi, deyapti. Jannatga olib ketadi deganda bu. Bu rivoyat mana Ibn Abu Shayba musannafida kelgan ekan. Ma'nosi to'g'ri va o'sha Kanzul Ummal kitobida kelgan, ma'nosi sahih rivoyat ya'ni. Shuning uchun ham endi odam umrini to'atdan boshqaga zoya qilgan odam, deyapti. Qancha oylarda vaqtni behuda o'tkazgan odam, qancha yillarda balki behuda zoya qilayotgan odam. Bu tavari qilaman bo'lib qolgan odam, deyapti. Ya'ni bo'ldi qilaman, erta qilaman, indin qilaman deb tavar qilib olganda o'ziga shuni vaqtini o'tkazib yurgan odam, e'tiborsizlik qilib yurgan odam naqadar yomon tavarlar seni qo'lingda. Qur'onni o'zingga dushman qilgan bo'lsang, Ramazon oyini o'zingga dushman qilgan bo'lsang,
Qanday qilib endi sen dushmaningdan ertaga shafoatni umid qilib yuribsan deyapti. Ya'ni yuqoridagi gapda yana qori bo'lsa bo'ldi go'yo yoki yetib tushdin shafoat qiladi, otasi toj kiygizadi degan gaplar. Zoya qilding sen nimani umid qilib yuribsan Qur'ondan deyapti. Qancha ro'zadorlar borki, ro'zasidan nasibasi ochlik dedik. Tashnalik, boshqa gap yo'q, savob yo'q. Qancha qiyomlar qilayotganlar borki, qiyomidan nasibasi uyqusizligi, hech qanday savob yo'q. Har qanday qiyomki fahshdan qaytarmasa, munkardan qaytarmasa, sohibiga bu uzoqlashadi xolos, jannatdan uzoqlashtiradi xolos. Har qanday ro'za ham xuddi shunday. Yomon so'zdan va bu yomon so'zlarga amal qilishlikdan kishini to'xtatmasa, sohibiga bu azob bo'ladi va uni rad qiladi xolos qiyomatda. Jafochi bo'lmaydi ro'za ham namoz ham. Qani bu ro'zani ta'siri, qani qiyomni nuri insonda bo'lish kerak. Mana Allohning bandalari Ramazon oyi ana shuning uchun Qur'on oyi deyapti. Va bu oyni qolgan qismlarida obidlarga mustimto bor, ya'ni lazzat bor bu oyni ichida demoqchi. Mana Allohning kitobi bu oyda tilovat qilinadi ishlaringda, eshitilib turilibdi. Bu Qur'on tog'iga tushirilsa, tog' qo'rqib parchalanardi deydi. Lekin nima bo'lganki odamlarga qarasak, na bir qalb qo'rqadi hozir, na bir ko'z yoshlanadi debdi. Naki bir ro'za haromdan to'sadi odamlarni. Na bir foyda beradi, na bir qiyom odamlarda holatini to'g'rilaydi. Va sohibiga bir shafaat qilinishligini umid qilsa bo'ladigan na bir qiyom bor debdi, naki bir siyom bor. Hech qaysi yo'q hozir odamlarda. Qalblar taqvolardan xoli bo'lib xarob bo'lib ketdi. Va qalblarga gunohlar zulmatlari ustma-ust bo'lib o'rnashib ketdi. Bu qalblar ko'rmayapti ham, eshitmayapti ham haqiqatlarni. Qancha oyatlar tilovat qilinyapti, Qur'on oyatlari, qalbimiz bo'lsa toshdek deyapti, undan ham qattiq. Qancha Ramazon oylari o'tib ketyapti, holimiz bo'lsa badbaxtlar holidagi bo'lib o'tyapti. Na bir yoshlar bolalikdan to'xtaydi, na chollar chol bo'ldim endi deb qabih ishlardan to'xtaydi. Yosh bolalar yosh bo'ldi, yoshlikdan chiqmay qoldi maqsadda, qarilar bo'lsa endi qaridim deb bir ibodat qilsin ham bilmaydi. Bir salaflar safiga qo'shilishlikni ham istamaydi deyapti. Sizlar qaydasizlar, mana odamlar qayerda? Ular salaflar Allohni da'vatchisini eshitsa javob qilardi. Ularga Allohni oyatlari tilovat qilinsa qalblari ularni ochilardi. Va ular ro'za tutsalar, tillari ro'za tutardi, quloqlari ro'za tutardi, ko'zlari ro'za tutardi. Biz ularga ergashsak bo'lmaydimi? Biz bilan ularning o'rtasida qancha farq bor ekanlar. Bu Safo bilan Marva o'rtasidan da uzoq farq bor ekan biz o'rtamizda deyapti. Misolda endi. Bizda so'zlar qanday go'zal, amallar qanday yomon deyapti. La havla va quvvata illa billah. Ya'ni ularda aksi edi, unaqangi do'ndirib gaplar gapirishni bilmasa ham salaflar. Lekin amallar ularda go'zal edi. Xo'p, Alloh taolam mana shu yerda Ramazondagi saxovat va Ramazondagi qiyomul layl ahamiyati haqidagi bob tugadi. Inshaalloh keyingi bobda Ramazonni o'rtasidagi 10 kunligi va undagi bir ibodatlar haqida gapiriladi, Alloh taolam.